Bir she'r yozay, chiqib ketsin ichimdagi alamim. Yozmay desam dod solmoqda qo'lda turib qalamim. Anglamadim bu nimalar, shayton kuyun chalganmi? Islomga xos muslimalar faqat o'shda qolganmi? Yo Hadicha onamizdan meros qolgan u odat, boshda ro'mol hijobini or deb biladi faqat. Hamza yoqqan hijoblari bir umrga yonganmi? Islom suygan muslimalar yolg'iz o'shda qolganmi? Havas qiling borib singlim o'shni boqqan qizini, ko'rsa faqat tan mahrami ko'rar bo'yin yuzini. Ayting yoki qolgan ayol o'z dinidan tonganmi? Jannatlarni hur mevasi yolg'iz o'shda qolganmi? Ayol nomga arziydi u, tushirmas nomiga dog', ko'taradi orini o'sh tog'idan balandroq. Aravonu navqotiga Xizr nazar solganmi? O'zbek desa arzigulik ayol o'shda qolganmi? Yaratganga aytar yolg'iz agar bo'lsa arzini, qiyomatga qoldirmaydi tirik bo'lsa qarzini. Bajaradi 5 vaqt namoz sunnatini, farzini. Havas qiling borib singlim uning turmush tarzini. Ustozim deb islomini, ta'limini olganmi? Oyshalar u Hadichalar faqat o'shda qolganmi? Nima deysiz yozdim to'g'ri o'sh qiziga atab she'r, or ko'rmagan oyimchalar ortimdan ne desa der. Havas qildim musofirda yurib oyning yuziga, ta'zimdaman rahmat deyman o'shni boqqan qiziga.